Oylik olgan kunimiz. Братишка, qalaysan? Yaxshimisiz? 10 million, 100 million bo'lyaptimi kuniga? Bo'lib turibdi kuniga 3-4 million bo'lsa ham. Onasi nima olishimiz kerak edi o'zi yetkinchi. Voy, o'zimni chekichanim. Shirinlik yegim kelyapti. Voy bo'ldi. Qimmatidan bergin. Bitta pirojni, bitta marojni, bitta sutli, bitta shirini, bitta yong'oqli, bitta yer yong'oqli, bitta kokosli. Yo, ikkita ikkita, tushundingmi? Qarang, anu aksiyada shokoladlar bor edi. O'shandan ham beraymi? Aksiya, paksiya qilma. Qimmatidan ber, tushunsan? Yes. Yana nima kamchilik onasi? Kun isib ketdi-yu, ichishga ham bu narsa olaylik. Bitta olmali, bitta bananli, shaftolili, qizil sariq. Nevaralarga ham narsalar olaylik. Olamiz. Kalkulyatordagi raqamlar yetmayapti-yu. Yashil ukam. Shampun, sovunlardan ham olaylik, ani aromatli zo'rlardanchi, Mana yaxshisi. qara u. Mashti, parfyumeriyani hammasini ber. Mana qara. Qazg'oqli sochga отдельный shampun. Yog'li sochga отдельный shampun. Quruq sochga отдельный shampun. Xullas отдельный, отдельный, отдельный. Tushundingmi? Mana qara suvningni shunaqasini berginki, ani qulpinayni hidlari aromatli, odamni yeb qo'ygisi kelsin. Shu qulpinay deganingizga ketishda qulpinay ham, a? Bozori bilan olib beraman sanga. Kenayib bosing, kamchiliklarni hammasini aytib oling. Oyning o'rtasiga kelib, Jonim, yaxshimisan? Savdolar uncha-muncha bo'lib turibdimi? Kelinglar. Kalkulyator kerak emas manimcha sizlarga. O'zi uyga bu narsa olamizmi? Hamma narsamiz bor shekilli. Ya. Shu desangiz, rosa shirinlik yegim kelyapti. Ha, bu ukamda shirinliklar bor. Ani pichinli-pichinlilar aksiyaga tushgan a. Yo, yo, aksiyada yo'q hozir. Jashirin bo'lmasa ham oddiyroq pichinlilaringdan beraver uka. Adasi nevaralargachi? U qo'yib qo'y, tomog'i og'riydi. To'g'rimi? Bo'ldi, oladiganimizni oldik. Havo isib ketdi-yu, ichishga bu narsa olmaymizmi? Ukam, oddiy suvingdan ber, 1,5 yo'q, 1 litr, yo'q. 0,5. Kivili har xil soklardan a keyin sharbatlar. Suvni nima qilasan? Uyda issiqqina choylarni damlab ichmaymizmi? Ketdik, oldiga tush. Anu shampun, sovun degan narsalar bermoqchi Voy, edik. qatiqda yuvasan, qatiqda. Keyingi oy boshida ham kelib turinglar. Oyning oxiriga kelib, Ey aka, keling do'konga, ro'zg'orga bu narsa olib ketasiz. O'tib ketsam maylimi? Hop, hop, o'ting, o'ting, voy. Yo yurmaymi bu ko'chadan? Va nihoyat pravo oldim. Endi vajdiniga chiqamizmi, dadasi? Vajdiniga ertaga chiqamiz. Bugun parkovkani o'rgana qolaylik, xotin. Mayli, ketdik. Mana ko'rib turibsizlar, navbatdagi bemorimizni tishlarini davoladik. Mening stomatologim. Endi siz tishlagan joyingizni uzib olasiz. Kelgan kasallaringni tishini ko'rsatib maqtanasan. Video olsam yorvorardim-u, sal noqulay bo'lyapti-da. No, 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 no.